Zerikib ketdim boru. Ye, aka! Nima qilyapsiz? Aka, bular davom beramiz. Voy, Ha, свежий lik bor. Voy, buni свежий ligini. Mana shu hamma quyoningizga berasizmi? Bor sizga, aka. Nima deysiz? Qoplar bilan. Va qoplab olib kelib qo'yganmisiz obunachilarga? Aka, bu ideal кроль faqat. Ideal. Aka. Ideal faqat кроль da bo'ladi. Yana nima bilardingiz bor, aka, bularga? Mana Aka. свежий ligini qaranglar. Voy, mana qushlarni qaranglar. Sotasizmi? Yo'q, bu ishqog'ozga boqiladi faqat. Ya. Aka, sizlar uchun faqat dollar emas, qipoli ham bor. Voy, qipoli ham bormi? Voy, bu ularni ko'pligini. Mana yerda chaqmoq chaqayotibdi, biza baribir ham bu yoqda nima qilyapmiz? Reklama qo'yamiz. Reklama и обзор qilib beryapmiz ayu. Bitta xayrlashib qo'ying, yana efirga chiqamiz. Hammaga xayr. Ekranni yoping. Hozir qaytamiz. Kamerani yoping.